Dada keliniz bilan keldik biza. Papul, привет! O'g'lim kelinni olib kelsam, qudan ham ko'tarib kelibsan-ku. Qizim, mashinadan tushing, uyalmang endi. Ha, bo'lgan ish bo'ldi endi. Qo'ldan kelgancha qiling o'zi, ha? Dada, mana keliniz mani qishcham. Это же я! Это ты? To'g'ri, lekin tuyaqush ham qushlarga kiradi lekin, ha. А что такое туякуш? Papugay. А, хорошо. Bo'lmasa men hozir Bobur Suvarchiy chaqirib kelay. Ha, nimaga? Endi bu darvozadan kira olmaydi bu. Buni kesamiz, keyin olib kiramizda bu qizni. Времени mana shunaqa qilib kutib turing. Mana, sig'asiz. Так, с сегодняшнего дня у нас будет физкультура. Нужно прийти в форму. Будем крутить обруч. Yes. Yes, of course. Assalomu alaykum qo'shni, tinchlikmi? Uyingizga usta ishlatyapsizmi yoki buldozer ishlatyapsizmi? Yomon shovqin. Ha, yo'q, qo'shni gaz balon kelgan ekan, shuni tushirayotgandim. Папа Джон, это тебе приятного аппетита. Почему это мало? У тебя же диета. Ha, mayli, oxiri xayr bo'lsin-da. Стоп, папуля. Для аппетита. 100 грамм, 100 грамм, да? Zo'r kelin bu. Voy Nastya, nima dadamga arab beryapsan? Ovozingni o'chir. Oling kelin. Qaynota kelinchiligimizga ko'z tegmasin. Hech o'ylamadim. Kelinim bilan ulfat bo'laman deb.